花刚开，很记得你家。bu yoqqa janob. 一家大小洛阳来，我为你造下。我为你造下三线谱，我为你画。Janob, mana bu uyda bir muhtoj yashaydi. Xonim, boshqaruv raisi ichkarida. 花费许多。 Janobjon, Leon ustoz, bu yerga qanday kelib qoldingiz? huzuringizga kambag'allikka qarshi kurashish bo'limida mudir Xuanni boshlab keldim. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kambag'allik? Ahvolim unchalik yomon emas. Janobjon, bu sharoitlarga bir qarang-a. Unchalik yomon emas deysizmi? Ha, Leon ustoz. Bu uy Jan oilasining avloddan avlodga o'tgan uyi. Menga bu yerda qulay va ko'nikkanman. Yo'q. Bu yana nimasi? Qo'shoqladimi? Janobjon, men sizni g'ururingizni tushunaman, lekin xotirjam bo'ling. Biz bu yerga sadaqa ulashgani kelganimiz yo'q. Men bu yerga hokimiyat vakili sifatida g'amxo'rlik ko'rsatish uchun keldim. Mana bu sovg'alarni qabul qiling. Olavering. Voy, suratga ham tushamiz?mi? Unda kiyimimni almashtirib chiqay. Albatta. Hoy, Men hozir. mudir Xuan, kechirasiz. Janobjonning fe'li biroz og'irroq. Jahlingiz chiqmasin. Hammasi joyida. Biz odamlarga yordam berish uchun keldik. Odamlar esa bizga bo'ysunishlari shart emas. Shuning uchun Men tayyor. Mudir Xuan, keling, suratga tushib. Oling. Nima? Oling endi. Nimadir xatolik bor. Qani, jilmaying. Hozir. Nazarimda mudir Xuan bu yerda ko'proq muhtoj odamga o'xshab ko'rinadi. Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Buncha hashamatli mashinalar qayerdan kelib qoldi? Bo'ldimi? Mudir Xuan, tushunaman. Ishingiz murakkab, lekin men buni qabul qila olmayman. Men muhtoj emasman. Kambag'al ham emasman. Bularni chindan ham muhtoj bo'lganlarga bering. Qo'ysangizchi janobjon, bularning barchasi xayriya. Dahua kompaniyasidan. Meni vazifam ularni muhtojlarga yetkazish. Bu mening majburiyatim. Unday bo'lsa aslo olmayman. Bu narsalar Dahua kompaniyasidan deysizmi? Men o'zim xayriya qilishlarini so'ragan. Janobjon, bu nimasi? Men o'g'lingizni sinf rahbariman. Qanday yashayotganingizni yaxshi bilaman. Siz bilmaysiz. Hatto o'g'limning ham xabari yo'q bundan. Voy bo, manmanlik yaxshilikka olib kelmaydi. Janob, bularni oling. Rais Xua, bu yerda qanday paydo bo'lib qoldingiz? Mudir Xuan, Labay. siz bu yerda nima qilyapsiz? Kambag'allikka qarshi kurashyapmiz. Sizning 10 millionlik xayriyangiz tufayli bizning ishimiz jadal suratda davom etyapti. Tadbirkor sifatida odamlarning qashshoqligidan chiqishiga yordam berishim shart. Bu meni burchim. Qani u muhtoj odam? Anavimi? Ha, to'g'ri. Xuan xonim, siz bilmaysiz, men uni o'g'li Jansina sinf rahbariman. Bola shunchalik muhtojlikda yashaydiki, bitta daftarni ikkita fandan qilib tutadi. Axir bu ko'ngilni ezmaydimi? Bo'lishi mumkin emas. Men Jansiga oyiga 2000 beraman-ku. Janobjon, o'jarlik qilmang. Bu nimasi? Mayli, bahslashmayman. Ammo bu narsalarni olmayman. Boshqalarga bering. Xuaye, ular ketishsin. Gaplashib olishimiz kerak. Nima dedingiz? Bo'ldi, ketinglar. Men janobjon bilan bir narsani muhokama qilishim kerak. Mayli. Oyigacha. Yuring. Xo'p bo'ladi. G'alati. Ular rostdan ham kambag'almi o'zi? Balki Dahua kompaniyasining shaxsan o'zi yordam bermoqchidir. Axir buning o'zi Dahuadan-ku.
Mayli, keta qolaylik. Ustozling? Mudirxon? Nima bo'ldi? Nega kelding yana? O'tgan safar Dahvo kompaniyasining strategiyasi haqida tushuntirgandim-ku. Endi nima? Oldingizga ish bilan kirib bo'lmaydimi? Mayli, kiraver, mayli. O'zingiz o'ylab ko'ring. Mana shu vayronada yashaysiz. Ijtimoiy xizmatdagilar allaqachon kelib ketishgan. Siz bilan o'g'lingizga qiyin bo'ldi. Men uni xafa qilmaganman. Oyiga unga 2000 dan beraman. Axir o'zi tejaydi. Bunga meni nima aloqam bor? Xo'p. Sizga bir savol. Dada, men hozirgina ustozlik va mudirxon bilan uchrashib qoldim. Ular bizga yordam berishmoqchi ekanligini aytishdi. Nima gap o'zi? Aytganday, dada, bu kim? Bu Huva xolang. Salom Huva xola. Ha, imtihonlaring yaqinlashib qoldi-ku. Bor, tayyorlan. Dada, mening imtihonlarim ertaga. Nima? Ertaga? Imtihoning ertagami? Albatta. Bilasizmi nima? Men barcha fanlardan 700 dan ortiq ball to'pladim. Zo'r universitetga kiraman. Albatta, Jandayunning o'g'lisanda. Meni genim. Sizda qanday genlar bor ekan tushunmayapman. Dada, bo'ldi. Men ishlab pul topganimda bizga katta kvartira sotib olaman. Aytgancha dada, kiraverishdagi mashinalarni ko'rdingizmi? Ehtimol Huva xolanikidir. Qiziq, menga ham shunday mashinada yurish nasib etarmikin? Maybach. Zo'r mashinada. Ha, siz bularni bilarkansiz-da. Hech bo'lmasa nimadir bilasiz. Barakalla. Mayli dada, men unda o'qishga ketdim. Huva xola, tanishganimdan xursandman. Qarang, boshqalarning shunaqa o'g'il farzandi bo'lganda, u bilan faxrlangan bo'lishardi. Hey, bo'ldi, gapni bas qil. Ishga o'tamiz. Li Guanji qaytib keldi. Jandayuan. Men vaqti kelib, albatta qaytaman. Men faqat bir marta yutqazdim, lekin men Wall Streetga jamoam bilan qaytaman. Sabrsizlik bilan kutaman. Mag'lub bo'lgan dushman qasos olmoqchimi? Siz uni yetarlicha baholamayapsiz. U Wall Streetga kelgach, qora ot bo'lib qoldi. 5 yil ichida yetakchi bankni boshqarib, Wall Streetni zabt etdi. Lekin eng muhimi, uni bir shogirdi bor. U Wall Street dahosi. 1 yil ichida moliyaviy dunyoda birinchi o'ringa chiqdi. Bularni menga umuman qizig'i yo'q. Imtihon sinovlarini boshlaymiz. Men tugatdim. Yaxshi. Boraver. Natijalarni tekshiraman. Ballaringni ko'rsatchi. Dada,
Nega siz umuman xavotirlanmayapsiz? Boshqa ota-onalar natijalarni ko'rib asabiylashyapti. Men nega xavotirlanishim kerak? O'qigan sen eding, topshirgan ham sen. Bu seni hayoting. Leguanjining shogirdi Nebasvot boshqaruv raisi Li Minsin kompaniya filialini ochish uchun mamlakatga qaytib keldi. Uning maqsadi moliya sohasida birinchi bo'lish va nihoyat Nebasvot bozorga qaytmoqda. Men qachon shunday zo'r kompaniyaga ishga kira olaman, a? Nebasvotgami? Bo'lmag'ur gapni qo'ysang-chi. U yerda qiladigan ishni o'zi. Dada, axir bu Nebasvot-ku. Ular Wall Streetda allaqachon birinchi o'rinda. 10 yil oldin bozordan ketishgan edi. Endi esa qaytib kelishyapti. Va biznesda haqiqiy to'polon ko'tarishadi. Ha, o'g'lim. Yana qanaqa to'polon? Sen biznes nimaligini bilasanmi o'zi? Albatta, bilmayman, lekin siz ham bilmaysiz. Menga aql o'rgatmang. Ha, men bilmayman. Bilsang, Liu Guanja 20 yil oldin meni qo'l ostimda ishlagan. Isitmangiz yo'q. Nega safsata sotyapsiz? Mayli, xohlasang ishonma. Shunday qilib dada, sizni ishingiz mana bularni yig'ish, hobbingiz maqtanchoqlik, a? Wow! Qoyil! Ko'rib qo'ying. Shoshmay turing. Hali ishlab pul topaman. Sizga katta saroy sotib olaman. Zo'r mashina ham. 709 ball. Viloyat chempioni emas albatta. Lekin shahar chempioni.